Bileme. Bir şovşu buladı bu çıkışımız, bu müracaatımız. Şu bilen tinçidi tinçidi bulup gider. Falaket sarı cemiyet ketip bari yaptı. O haligi blogger çağını kılıyetken şu kanun gözüldü. Canov vazir, İçkişler vaziri Babacanov ki bir müracaat koymuşum var. Toshkent şehir İçki İşler Başkarması bunday ahlaksızlıkka şarait yaratıp bergen üçün nima üçün cevap vermesi gerek? Yani o şey bloggerizi derecesi kanaka olsa demek ki onu tanlagan o şey matbuat hizmetinin derecesi bana şunday. Bana şunday bir ahlaksız narsanı içtimai tarmakka ap çıktırışke o şey nevereyizi, kız nevereyizi ya kız yizi kozuge karışke üyelmiyiz mi? İnformasyon mekan hiç kim atasından kagen bir miras emas. Yo devlet hakikatte uzunu himoya qila olish yoki uzunu siyosatini informatsion makonda ta'minlay olish kuchiga ega emas. Mana Otabek Sattoriy qamaldi, ha? Boshqalari qamaldi nima sababdan? Chunki ularni himoya qiladigan qonun yo'q. Bitta bir jipriq chiqib, bu islohotlarning ortida aslida men bor edim deb kitob yozadi. Jamiyatda radikallashuv ketyapti. Minoralar insonni Allohga yetkazish uchun emas, yaratganni insonni oyog'ini tagiga olib kelish uchun qurilgan. Rahbarlarga aytmoqchiman, juda diqqat qiling rahbarlar. Talibonni Afg'onistonni egallasa nima uchun O'zbekistonda juda ko'p odamlarni xursand qildi? Ahvol shunchalik vahimaliki. Ammo bilasizmi, bu vahima umuman ko'rilmayapti mas'ullar tomonidan. Bugun o'zbek jamiyati xuddi benzin qo'yilgan bochkaga o'xshaydi, to'ldirilgan. Agar bitta chaqib yuborilsa, xalq oyoqqa turib ketishi mumkin. Mana shu prezidentning imijiga, davlatning imijiga zarar keltiryapti. Amir Temurdan keyin nimaiki boshimizga kelsa shu ilmsizlikdan keldi-ku. Bugun biz festaning oxirgi bosqichida fahshga yaqinlashyapmiz. Shunda menga qarab o'kyo, senga bitta savolda. Ertaga qizing bo'ladi yoki hozir onang bordir? Shuning uchun o'tirib, ona qarang, mana reportajimni ko'ring deb ayta olasanmi? Erkak bo'lsang javob ber shu narsaga. Yes, senga tarbiya berganman. Assalomu alaykum iymonli qalblar. Online King intervyularni davom ettiradi va biz bugun erkin jurnalist, tahlilchi Said Abdulaziz Yusupov bilan hammasi haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Taklifimga rad javobini bermaganingiz uchun alohida rahmat. Oldindan iltimos qilaman, agar sizga qaysir savolim yoqmasa, jahlingizni chiqarsa yoki javobini sir saqlashi ma'qul deb bilsangiz javob bermang. To'liq huquqqa egasiz. Oddiy savol bilan boshlayman. Ayni kunda nimalar bilan bandsiz? İş bilan bandman. Saytiga ijtimoiy, siyosiy va biroz diniy qarashlarga ega bo'lgan savollar yozib kelganman. O'z pozitsiyangizni bildirib ketasiz degan umiddaman. Bugungi beradigan javoblaringizga sizning ish faoliyatingiz qanchalik bosim o'tkazishi mumkin o'zi? Ya'ni majburiyatlaringiz ishingizdagi. Ishimdagi majburiyatlar? Xalaqit beradi deb o'ylab javob berasizmi? Savollargami? Yo'q. Oxirgi 5 yilda millat qanday yo'qotishga uchradi deb o'ylaysiz? Manevi yo'qotishga. To'liq tushuntirib bera olasizmi? Biz so'nggi 5 yilda iqtisodiy rivojlanish va siyosiy erkinlik rivoji, jamiyatda shaxsning erkinligi haqiqiy huquqiy demokratik qurilish barobarida manevi tanazzul sari yuz tuta boshladik. Paradoks ammo bu bor haqiqat. Sababi bitta, ideologiya sohasiga jiddiy yondashilmadi. Eski ideologiyani yaratganlar keyingi rejim davrida, hozirgi hukumat davrida o'z ishlarini avvalgidek astoydil bajarish qanoatini, jasoratini ko'rsatishmadi. Bu atayin qilindi yoki atayin qilinmadi, bu boshqa masala. Ammo ma'naviy tanazzul kundan-kun biz ma'naviy falokat sari tanazzulimiz, falokat sari jamiyat ketib boryapti.
Yani insanlar da memlekette pul kopaydı, pul kopaya başladı. Ama cemiyette ahlak meselesi o 10. dereceye düşüp gitti. Devlette, cemiyette ahlak terbiyesi, tefekkür terbiyesi barası da mahsus hizmetlere, mahsus organlara, mahsus teşkilatlara bu ciddi yandaşmadı bu meseleye. Ve bu narsa cemiyette barı barı parakendeliydi getirip çıkardı. Ve bugün biz cüde katta parakendelik arafasına gelip kaldık, pişip gittik. Bugün Özbek cemiyeti benzin koyulurken boçka okşaydı, doldurulurken. Eğer bir de çakı bir barılsa, halka ayakta durup geçişi mümkün. Bunu bertaraf etmiş için birinci nöbete nemelen kılışımız gerek? İdeologiya sahasına mütexassislər de alıp geliş gerek. Ve bu mütexassislər öz işini üstüde durup, işini bacarış gerek. Eğer şu geçişte geçsek, tahminen yana neçi yıldan ki Özbekistan migrant import kıladığı memleketke aylanadı? Biz migrant import mu, export kıladığı? Import kıladığı memleketke aylanışımız için. Şu geçişte geçsek yana kaç yıl var? Migrantlar kelip bizge işler için. Şunu ham export kılamız yakışı yine. Eğer tafakkur bilen işlenmese, ideoloji bilen işlenmese, 50 yıldan ki buluşu mümkün. Eğer tafakkur ideoloji bilen işlense, 10 yıldan ki erişiş mümkün. Tushunarli. Oxirgi paytda juda ko'p muhokamalarga sabab bo'layotgan bir mavzu bor. Ayniqsa oxirgi haftada bu biroz avj oldi. Ya'ni raid qilib bir blogger deymizmi yo bir jurnalist spasalovlarga yoki har xil joylarga borib raid qilib kamerada olib uni tarqatayapti, savol-javob qilyapti. Yaqinda ham bir narsa tarqaldi. Ya'ni fohishalik qilayotgan bir ayolni ushlashdi. Ustida kiyimi yo'q edi va bu ishing to'g'rimi deb savol-javob qilishdi. Xuddi tergovchiga o'xshab. Buni qanaqa baholaysiz o'zi? Har qanaqa holatda ham, u noto'g'ri ish qilayotgan taqdirda ham, uni hech bo'lmasa ustiga kiyim tashlab olishiga ruxsat berish kerak edi deb o'ylayman. Birinchidan, u haligi bloggerchani qilayotgan ish qonunga zid. Va men bu voqeani ko'rdim. Birinchidan kim bo'lishidan qat'iy nazar, ayol kishini qip yalang'och holida savol berishini o'zi erda erkak bo'lib turishini o'zi axloqqa ham dinge hem, içtimai adab kanuniyetleri yemzid. Bu pastkeslik, bu o da bir marazlikden başka narsa yemez. O yurda o fahşadan göre, eğer ki fahşa olsa, o tanesini satken olsa, bu manevi fahşanın işini kıldı. Hop alkılı bekliyorum ben. Ve yapımda cevap veremem. Ve en kızığı neydi? Beni narazı kıyken narsa, bitti narsa. İçki işler, Toshkent shahar içki işler matbuat xizmatidagi bir kızımız. Biz materyal tayyorlashda bloggerlarni jalb qilyapmiz, ama ularga biz yo'l-yo'riq ko'rsatmaymiz, bo'lmasa senzura bo'lib qoladi deb o'zini oqlabdi. Men fursatdan foydalanib janob vazir, ichki ishlar vaziri Bobojonovga bir murojaat qilib qo'ymoqchiman. Muhtaram vazir, siz qonun posbonisiz. Sizning idoraingiz qonunni posboni. Qo'lingizda astidagilarda harakati uchun siz ham javob berasiz. Endi sizga bir savol. Men bila turib bir jinoyatchiniga dalda bersam, yonimda olib yursam va u jinoyatchiga sharoit yaratib bersam va u jinoyat sodir qilsa, men javobgarlikka tortilaman-ku qonun bo'yicha. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi bunday axloqsizlikka sharoit yaratib bergani uchun nima uchun javob bermasligi kerak? Men muhtaram vazirimizdan iltimos qilib qolaman. Qonuniy huquqiy baho berilib, faqatgina bloggerga emas. U bloggerga sharoit yaratgan o'sha Toshkent shahar matbuot xizmatiga. Va sizlarga bitta savol. Muhtaram ichki ishlar vaziri, siz ham o'zbeksiz. Sizi hem kızınız vardır, nevaralarınız vardır, kolları da telefon vardır. Bana şu bir ahlaksız narsanı, içtimai tarmakka ap çıktırış ki, o şey nevareyizdi, kız nevareyizdi ya kızınızı közüge karış ki, üyel miyiz mi? Bunda sizi hizmetiyiz şu iştikliyetkenden üyel miyiz mi? Benim savalım ağır batmasın.
Men prezident başçılığında kuchli bir davlat tarafdoriman. Lekin kuchli davlat axloqsiz bo'lmaydi. Axloqsizlikni urchitgan davlat kuchli bo'lmaydi. Taassufki, bugün tarbiya beraman deb tanlanayotgan metodlar noto'g'ri. Bilib qo'ying, inson hamisha o'ziga barobar odamni, o'zi qanday bo'lsa, o'zi tengi odamni yo'ldosh tanlaydi, maslakdosh tanlaydi. Ana o'sha blogerizni darajasi qanaqa bo'lsa, demek ki onu tanlagan o'sha matbuot xizmatining darajasi mana shunday. Millatni ma'naviyati bilan o'ynashmasin hech kim. Informatsion makon hech kim otasidan qolgan bir meros emas. Buni mas'uliyati bor. Va mana shunday axloqsizlik bilan mana shu kadrlarni ko'rgan bolalar, o'zingiz bir tasavvur qiling. Mana shu blogerchani taqlayotgan narsasi, kadrlarda berayotgan narsasi hiç bir zaman yomonlikdan qaytarishga xizmat qilishi mumkinmi? İstalgan psixologizdan, istalgan PR texnolog, politexnologizdan so'rang. Bil aks teskari effekt olib keladi. Va bu uchun biz ichki ishlar vazirligidan mas'ul odamlarga nisbatan chora ko'rilishini kutib qolamiz, so'rab qolamiz. Tushunarli. Yana bir narsa qo'shib ketaman. Birda shaxsni so'z aytayotgan, elga so'z aytayotgan insonning mas'uliyati bo'lishi kerak. Shu yigitni bir savol berishiga, ohangiga ko'rsangiz, hali yoshligidan bir ruhiy bir qusuri bor bolaga o'xshadi-da menga. Sababi bitta, o'zini hali milisa his qilyapti. Tergovchi man, hali operativni yugurishlar, boshqalar bir tergovchi deb his qilib qolyapti. Tushunasizmi? Va hali yosh bola, go'dak ekan. Ko'rinib turibdi. Hayotda maqsadini, oriyat nima ekanligini birovni qiziga yalang'och ayolga u kim bo'lishdan qat'iy nazar qarash gunoh ekanligini bilmagan bir bola ekan. Operatorda ayniqsa olgan syomkalari, u operator ham javob berish kerak bu narsaga. Va ijtimoiy tarmoqda mana shuni tarqatganlar ham javob berishi shart bu narsa uchun. Bilamanmi? Bir shov-shuv bo'ladi bu chiqishimiz, bu murojaatimiz. Shu bilan tinchidi, tinchidi bo'lib ketadi. Lekin bu shov-shuv tinchishi mumkin. Buni ma'naviy zararlari tinchimaydi. Buni ma'naviy zararlari tinchimaydi hech qachon. Bolangizni qornini to'ydirishingiz mumkindir. Bolangizga uy berishingiz mumkindir. Bolangizga mashina berishingiz mumkindir. Lekin bolangizga berilmagan tarbiya bolangizga qilingan eng buyuk yovuzlikdir. Xuddi shunday millatga. Millatni qornini to'ydirish mumkindir. Lekin millatni agar oriyatini o'ldiradigan narsa qilsangiz, siz millatga nisbatan qilgan eng katta yovuzlikni, yovuzlik ma'naviy jinoyatni sodir etgan bo'lasiz. Keyingi savol. Bu yilgi saylovda, prezidentlik saylovida amaldagi prezidentdan tashqari siyosiy lider ko'ryapsizmi? Yo'q, ko'rmayapman. Umuman. Umuman ko'rmayapman. Siyosiy lider emas. Nomzod sifatida hurmat qilganim Adolat Sotsial-demokratik partiyasining rahbarini olim inson sifatida, jamiyatda bir fidoiy inson sifatida va millat oldida so'z aytishga loyiq bir inson sifatida hurmat qilaman. Hurmat qilaman, ammo bu u ham buni siyosiy lider deb tan olishimga asos bo'la olmaydi. Shundoq ham favorit kimligi ma'lum, lekin outsiderlarni shunday yaqqol ko'rsatib qo'yishmasmi bu? Yo'q. Bu har bitta partiyani bizda qonun bor. Istaysizmi, istamaysizmi? Qonun bor. Qonunchilik bo'yicha har bitta partiya qanchalik kulgili bo'lmasin, masalan, Milliy tiklanish partiyasi Qodirovni nomzod qilib chiqarish kulgili bo'lsa ham, ammo chiqardi. Demakki, shuni u partiyaning ichidagi elitasini tanlov. Unga hech narsa deb bo'lmaydi. Tushunarli. Ijtimoiy tarmoqlarni, xususan Kontakt, Twitter, TikTok kabi platformalar sun'iy ravishda sekinlashtirildi. Va xalq orasida bu ko'proq senzura olib kel, senzuraga sabab deb ko'rsatishdi. Ya'ni sun'iy ravishda sekinlashtirish bu sekin-sekinlik bilan TikTok yoshlarni platformasi bo'lgani uchun Twitter ongli qatlam platformasi deyiladi bizda. Siz buni qara qaraysiz? Men sekinlashtirishga qarshiman. Agarki haqiqatda shunday bir holat bo'lgan bo'lsa, meni internetimda sekinlashganini sezganim yo'q. Lekin ana bu masala shunday masala. Sekinlashtirishni ikkita sababi bo'ladi. İstalgan davlatingizda. Yo, davlat haqiqatda
o'zini himoya qila olish yoki o'zini siyosatini informatsion makonda ta'minlay olish kuchiga ega emas. Ega emas. Yoki chorasizlikdan nima qilishini bilmasdan bu ishni qilishi mumkin. Boshqa sababi bo'lmaydi. Nima uchun oxirgi vaqtlarda surish kerak degan bir jumla deymizmi, iborami avj olib ketdi. Nima deb o'ylaysiz? Bu ibora 2014-yillarda ham juda ham avvalan bor edi, trendga chiqmagan edi. Ya'ni millatda o'zini bilgan, yaxshi yashashni istagan odamlar anchadan beri surish kerak qoidasiga amal qilib kelyapti, ammo so'nggi 5 yilda trendga chiqdi. Bu ovoza bo'lishi, lekin ko'chib ketayotganlar soni avvalgiga nisbatan ko'p emas. Avval ko'p edi. Avval juda ham ko'p edi. Va bunga ketishga sabab bo'layotgan nimaiki sabab bo'lmasin, nimaiki sabab bo'lmasin, men har kimni tanlovga hurmat bilan qarayman va hech kimga, hatto ta'kidlab aytaman, chet elga ketib O'zbekiston fuqaroligidan voz kechib boshqa fuqarolikni olgan vatandoshimga ham men hurmat bilan munosabat bildiraman. Men uchun ular davlat xoini emas, vatan xoini emas, dunyoni zabt etayotgan o'zbeklardir. Har kimni hayotida past balandini o'zi biladi. Hech kim ustidan hukm chiqarmaslik kerak. Endi sal boshqacharoq qo'yaman bu savolni. Surish choramimi? Yechimmi? O'rni kelsa, demakki, kim uchundir chora boshqa. Chora bo'lmasa, chora deb qabul qilinishi mumkin. Bugungi kunda xususiy bir kanalda, telekanalda bir ko'rsatuv bor. Endi nomini aytishim shart emas menimcha, o'ziga chiqib er yoki ayol qidirayotganlar. Xohlaymizmi yo'qmi, biz aholisini asosiy 80%dan balaroq musulmon bo'lgan mamlakatimiz, dunyoviy mamlakat bo'lsagan va siz ularga libosdirsiz, ular sizga libosdir degan jumla xalq orasida keng yoyilgan. Va bugungi kunda nima uchun yangi o'ziga juft izlayotganlarni sababini tushuntirganda xotini murardi yoki erim mamlaqa qilardi deb turmushidagi sirlarni sotayotganlar ko'p. O'zimdan bunaqa ko'rsatuv ularni efirga berayotganlar, bu holat va buni nima qilish kerak? Birinchidan, bu jamiyatni oynasi. Aslida jamiyatimiz haqiqatda ming ma'naviy da'volarimiz, hayotdagi da'volarimiz qanchalik ulug' bo'lmasin, aslida kim ekanligimizni ichimizdan ochib beryapti. Bu achchiq bir haqiqat. Ikkinchisi, ommaviy axborot vositalarini kommersiyaga aylantirish, ya'ni daromad manbasiga aylantirish faqatgina falokatga olib keladi. Bunda faqat foyda o'ylanadi. Davlatda informatsion psixologik xavfsizlik degan bir tushuncha bor. Bilmadim, bizda bormi yo'qmi, ammo dunyoda bor. Jamiyatda informatsion psixologik xavfsizligini ta'minlash degan narsa bor. Davlat mana shuni ta'minlash uchun butun ommaviy axborot vositalarini, ma'naviy jarayonlarni faqatgina nazorat qilmaydi, boshqaradi. Men bu ko'rsatuv millatni, jamiyatni informatsion psixologik xavfsizligiga zarar deb bilaman. Buni ommalashtirish va buni qo'yilishi. Boshqa gap yo'q bunga. Agar blogerlar faoliyati uchun qanaqadir bir qonun chiqsa, norma chiqsa, bu mumkinmi, mumkin emas yoki mamlaka ishlash kerak degan qonun chiqsa, bu blogerlikni ma'lum bir darajada vakuumlashtirib tashlaydimi? Sezilarli darajada demoqchiman. Blogerlik faoliyati to'g'risidagi qonun zarur. Blogerlarda, eng avvalo blogerlarda o'zi uchun zarur. Mana Otabek Sattoriy qamaldi, boshqalari qamaldi, nima sababdan? Chunki ularni himoya qiladigan qonun yo'q, blogerlik to'g'risida qonun yo'q. Ya'ni faoliyatini qonuniy asosi yo'q. Oqila berish uchun. Yoki faoliyatini himoya qilish uchun yoki tartibga solish uchun. Davlat ishlari hamisha qonun bilan tartibga solinadi. Bu qonun yaxshi yomonligi boshqa narsa. Qonun mavjud bo'lmasligi bu falokat. Shuning uchun qonun bo'lishi shart. Nega chegarasiz erkinlik cheksiz qullikni keltirib chiqaradi degansiz? Chunki tabiatda shunday bitta men emas, buni ko'p filosoflar, olimlar tan olishgan. Tushunmagan odamlar uchun tushuntirib bera olasizmi batafsil qilib? Tasavvur qiling. Sizga tamomila bugun qo'lingizga bir pasport berildi. Bu shunday ajoyib bir pasportki, O'zbekiston Respublikasi hududida istalgan ish qilishingiz va hech bir ishingiz uchun, hatto odam o'ldirish uchun
ustiga jazoga tortilmaysiz. Daxlsizlik beradigan pasport. Odatda nima bo'ladi bunda? Bu inson bu qudratdan avval yaxshi ish ko'radi. Keyin ichida nafs degan narsa bor-da, birovni urib ko'radi, birovni ustidan mashina deb ko'radi. Borib-borib birovni o'ldiradi. Va mana shu mazzalar bor-ku, nafs berayotgan mazzalar. Mana shu manzaralar narkotikka o'rganadi va o'sha mazzalarga, mana shu nafsiga qul bo'ladi. Tushunyapsizmi? Tobe bo'lib qoladi. Chekmasa tura olmaydigan bo'lib qoladi. Bu narsani yana boshqacha tushuntirib beraman. Nafs degan so'z qayerdan kelib chiqqan bilasizmi? Nafs cho'lda o'sa degan bir arablarda cho'lda o'sa degan bir tikanni nomi. Bu shunaqa tikanki bunu tuya yiysa ağzını qon atib yoradi. Va tuya qondan mas bo'ladi. Tushunyapsizmi? Agar vaqtida to'xtatmasa, yeyursa tuya boyagini mazza qilib yeyib, ya'ni o'zini qonidan mazza qilib, qoni yo'qolib o'lib qoladi oxir. Ya'ni falokatga olib keladi. Endi tushundirib, endi tushundingizmi? Bu ham xuddi shunday narsa. Tushunarli. Xalqaro maydonda O'zbekiston imijiga dog' tushirayotgan eng katta 3 ta sabab yoki jarayon yoki holat. Va nima uchun degan? Birinchisi. O'zbekistonda informatsion siyosat konsepsiyasini mukammal emaslik. Bu birinchisi. Ikkinchisi, informatsion xavfsizlik masalasi bo'yicha mutaxassislarning deyarli yo'q. Haqiqiy mutaxassislar. Biznesmenlar ko'p. Hali bitta kitob yozadigani ham bor hali. Yozgan narsa umrida bitta maqola yozmagan, butun boshli kitob yozibdi. Menga kulgim keladi bularni qilgan ishiga. O'zidan bir narsa yesiydi va eng asosiysi. Bugun dunyoda bizda bizning mamlakatimizni, davlatimizni, hatto prezidentimizni imijiga dog' tushiradigan faqatgina bitta sabab bor. Mas'ullarni bu sohaga, mas'ullarni, umuman davlat ishidagi mas'ullarni shaxsiy egosini, shaxsiy manfaatini umum davlat, umum milliy manfaatlardan ustun qo'yayotganligi mana shu prezidentning imijiga, davlatning imijiga zarar keltiryapti. Bu umumiy qoida, bu hamma uchun bir xil. Tushuntirib beraldimmi? Ya'ni prezident olib borayotgan siyosat bu davlat siyosati bu. Davlat siyosati bilan tagdagi amaldorlar, mas'ullar, unga yaqinlarni qilayotgan xatti-harakati prezident siyosatiga uyg'unlikda emas. Kim o'zarlikni asos qilib olgani uchun bugun biz mana shunday katta da'vo qilyapmiz va afsuski juda ko'p informatsion makonda yo'qotishlar boshqa narsalarga sabab bo'layapmiz. Har kim o'zining ishini qilish kerak. Davlatning informatsion siyosati davlatning yuzini tanitadiganlar ma'lum bir konsepsiya asosida to'g'ri yoki noto'g'ri farqi yo'q. Ammo o'shanga amal qilish kerak. Tushunyapsizmi? Bu yerdan hali prezidentni ustidan kulmaslik kerak. Sizga kulgili tuyuladi. Lekin prezidentni qilayotgan shuncha yillik mehnatini og'ir. Men masalan og'rindim shunga. Prezident sochi bekorga oqargani yo'q. Men juda yaxshi bilganim uchun aytayapman. Necha soat ishlashini bilganim uchun aytayapman. Qanaqa istiroblar bilan yurganini bilganim uchun aytayapman. Butun boshli bir shuncha yillik mehnat, istirob, risklarni ortida ishini bir davlatni bir ma'lum bir darajaga ko'taryapti-da bir jipiriq chiqib, bu islohotlarni ortida aslida men bor edim deb kitob yozadi. Bu nima bu prezident ustidan kulish bo'lmaydi, nima bu? Yana qancha bunaqa ahmoqgarchilikka chidash mumkin yoki gapirmaslik mumkin. Hamma narsani o'zining otini bilan aytish kerak. Falonchini falonchisi bo'lsa ham mayli. Kim bo'lishini qat'iy nazar. Ya'ni biz bir davlatmizmi? Ya hamma bir yoqadan yoqadan bosh chiqarish kerak emasmi? Kammi mana Afg'oniston? Kammi Afg'oniston? Muammo bu. Tayyor misol. Bu bizga muammo. Biz agar mana shunda ketaversa, hozir mana ideologik sohada bo'linishlar,
Hozir jamiyat bilasizmi? Jamiyat tarbiyasi bilan hech kim hech narsa qilmayapti-da, hali itti aloq yoqadilarda informatsion borib uni o'chirish bilan bandmiz. Betta yoqiladi borib buni o'chirish bilan bandmiz. Voy, yongan aloqni o'chirish emas, o'chirish kerak, lekin bu yong'inni chiqaradigan omillarni yo'q qilish kerak. Qachongacha biz o'chiruvchi funksiyasini bajaramiz? Agar o'sha kabelda bir muammo bo'lsa, kabelni almashtirish kerak. Boshqa narsa emas. Hozir mana juda kamchilik e'tibor beryapti. Jamiyatda radikallashuv ketyapti. Radikallashuv ketyapti. Bu dahshatli narsa. Biz diniy erkinlikni berdik. Nima bo'ldi? Aksariyat juda radikallashib ketdi. Farzandiga namoz o'qishga turg'izish uchun biz ham aytganmiz uni farzandiga namoz o'qishga turg'iz deb. Farzandini o'sha turishi uchun uchuqni pari bilan kuydiradiganlar paydo bo'pti. E bu nima degan gap bu? Ayoliga burqa taqasan, hali faqat niqob taqasan, uyda o'tirasan, men nima olib kelsam shuni yeysan, shunga chidaysan. Ko'chaga chiqmaysan, yashamaysan. Bolalaring darsni qoldirsin, faqat diniy ta'lim olsin. Talibonmi? O dünyanı hazır etibar vermeyinler. Dünyanı, ha bu Taliban emirat eken, mayli tan olyapmiz, dünyalı Amerika, Avrupa, go'yoki tan olyapmiz. Etibar vermeyinler. Şunca yıllık yovuzlik, şunca yıllık tafakkur bilen, bu hali imitasyalar var, demokratiya, devlet, bunlar uzakka varmıydı var. Barur yani olsa teröristik tashkilotga aylanadi. Bu unaqalar bu yerda ko'p. Men eng hayron qolgan dahshatli narsa, rahbarlarga aytmoqchiman. Juda diqqat qiling rahbarlar. Talibanni Afg'onistonni egallasa nima uchun O'zbekistonda juda ko'p odamlarni xursand qildi? Nima bog'liq bor? Xalqni ichiga kiringlar bunday. O'ylab ko'ringlar bunday. Eshitib ko'ringlar bunday. Taliban Afg'onistonni egallasa bitta ziyofat berganlar paydo bo'ldi. Voy, bu signal bu. Biz huquqiy demokratik davlatda yashash istaymiz. Farzandlarimiz huquqiy demokratik. Qaysi din, qaysi e'tiqoddan, qaysi millatdan bo'lishidan qat'i nazar, har birta shaxsni huquqi himoya qilinadigan va ta'minlanadigan jamiyatda istaymiz. Biz radikal qarashlarga asoslangan, radikal metodlarga asoslangan jamiyatda yashashni istamaymiz. Ya'ni bugun bir o'lib, o'ylab, to'xtab, mana shu qarorimizni yana bir marta anglab yetib, bundan keyin harakat qilishimiz kerak. Ahvol shunchalik vahimaliki, ama bilasiz mi, bu vahima umuman ko'rilmayapti mas'ullar tarafından. Ben doim bir gap aytib kelyapman da. Bilasiz mi, revolyutsiya bo'lgan davlatlarda, mamlakatlarda, umuman revolyutsiyaga bunda aytib borsangiz, revolyutsiya hamisha kutilmaganda sodir bo'ladi. Lekin aslida unday emas. Nima uchun kutilmaganda sodir bo'ladi, bilasiz mi? Qaralmagan bo'ladi yoki e'tibor berilmagan. Chunki davlat yetib kelayotgan xavfni anglamagan, mensimagan bo'ladi. Mas'ullar ko'rmagan bo'ladi, mensimagan bo'ladi. Va birdan revolyutsiya vujudga keladi. Tushunasizmi? Bu yaxshi narsa emas, va bilib qo'ying, revolyutsiya hamisha mamlakatni 10 yil orqaga yetkazadi. Bu hech qachon yaxshilikka olib kelmaydi. Va revolyutsiyani odatda kim qiladi? Keling biz revolyutsiyaga ilmiy nuqtai nazardan qaraylik, tahlil qilaylik. Revolyutsiyani odatda kimlar qiladi? Yoshlar qiladi. G'o'rlar qiladi. Nimaga? Chunki ishontiriladi. G'oya bilan obrabotka qilinadi. Ishontiriladi va ko'chaga aytiladi. Va o'shalar qurbon bo'ladi. Demak, bugungi holat nima degani? Bugungi holatda biz birinchi qiladigan davlat xavfsizligi uchun qiladigan ishimiz mafkura ishini, ta'lim va millat tafakkur tarbiyasi ishini davlat xavfsizlikni ta'minlashda bosh omili sifatida ko'rishimiz kerak. Tezkor, срочно, deydimi? Immediately deydi. Tushunarli. Qaysi sohalardagi islohotlarimizni o'zi yana bir islohotga muhtoj? Ma'naviyat, adabiyot. Ongi hujum avj olgan davrdamiz, hozir shuni gaplashdik-ku, baribir informatsiya zamonidamiz, ta'sir qiladi. Ommaviy ongni to'g'ri shakllantirishdagi xatolarimiz o'zi nimalardan iborat? Boy aytdingiz-ku, qonunni himoya qilish yo'q, infratuzilmasi yo'q, u bu, lekin baribir. Nima? Baribir. Odamlarga chetdan kelayotgan axborotni oqimini to'g'ri yetkazib berish uchun, bu qanaqa ta'sir qilishini oldini olish uchun. Bilasizmi, axborot, informatsion siyosat,
En kuchli informatsion siyosat bu haqiqatga asoslangan informatsion siyosat. Garchi ozgina yolg'on qo'shdingizmi, mening maqsadingiz yaxshi bo'lsin, yaxshilikka olib kelmaydi. Bugun muammo bormi, xalq qarshisiga chiqib mas'ullar, ha, aniq bir muammo bo'lsa, yo'q, bizda bo'lmadi deb turib oladi, bu kulgilida. Yo'q, muammo bor, haqiqatda bor. Lekin mana hal qilish uchun mana bu ishlar qilinyapti. Lekin vaziyat mana bunday aslida. Odamlarda informatsiyadan tashnalik var. Bu informatsiyadan tashnalikni yolg'on bilan emas. Haqiqat bilan, ammo to'g'ri tushuntirish bilan, asl vaziyatni keltirib chiqarish bilan, ha, to'g'rilash bilan. Mana oddiy bir misol keltiramiz. O'zbekiston Respublikasi tashqi qarzi masalasi. Har ikkita odamni bittasi O'zbekiston qarzi deb otib ketdi. O'zbekiston qarzi deb otib ketdi. Nevaralarimizgacha buncha to'laydi, vahima. Endi sizga savol. Bugungi dünya iqtisodiyotini bir yıllık daromadini bilasizmi? Kamida nechadir trilyon dollar. Necha trilyon? Aytaylik 6-7 dir. Misol. Taxminan dedim. Undan ko'proq. Dünya iqtisodiyotini global iqtisodiyotni bir yıllık yo'qotish qancha? Uni bilmayman. Ochiq. O 72 trilyon. Yo'qotish foydasi kam. Ya'ni butun dunyo iqtisodiyoti, global iqtisodiyoti yo'qotish tendensiyasida ishlayotganda bu sizga kulgili, aslida kulgili emas, bu haqiqat. Ishlayotganda hech qaysi bir davlat foyda bilan chiqmaydi. Va bu holat bitta bizda emas, barchada borligini va bitta davlatni tashqi qarzi, ha, bir insonni o'sha yalpi ichki mahsulotali daromadga nisbatan, ha, o'shanda bunday solishtirish kerak-da, bunday ko'rish kerak va boshqa davlatlarni ko'rish kerak. Germaniyani adashmasam, men vaqti ko'p ko'rsatdimda aytdim. Tashqi qarzi o'sha bitta daromad anaqasiga solishtirilganda 67%, aslida 50%dan yuqori bo'lsa, 60%dan yuqori bo'lsa riskga kiriladi. Ya'ni kelayotgan daromadingiz bor, bilasiz, va siz qo'rqmay qarz olasiz. Lekin bularda 67. Ko'p rivojlangan davlatlarda 100dan bo'ladi. Dünyanın birinci rakamlı qarzdor davlati AQSh. Ularda 7 ro aymoq qarzga botib ketgan desak ham bo'ladi, lekin vahima bormi? Yo'q. Bu vahimaning orqasidan davlatga nisbatan ishonch bor, yo'qolyaptimi? Yo'q. Birlashyapti. Kechamiz shuni ham. Bizda har bunaqa vahimali darajaga kelgani yo'q. Ve bizde qarz olayotgan bo'lsak, oddiy tilda tushuntiraman. Siz agar 10 million oylik olsangiz, oyda oxirida olsangiz, lekin oyda boshida bolangiz kasal bo'ladi, bir ehtiyoji bo'lmasa, bolangiz kasal bo'lsa, xudo ko'rsatmasin, mana pandemiyadek. Xuddi shunday. Ya bir zarur yuzga bir narsa kerak bo'lsa, siz qo'rqmasdan 8 milliongacha qarzni olasiz-da. Chunki 10 milliondan to'la olasiz. Bera olishimga ko'zim yetadi. Davlat ham ahmoq emas bu bir. Ikkinchisi, qarz berayotganlar ham ahmoq emas. Qarz berayotganlar ham ahmoq emas. Qarz masalasida meni faqat bitta xavotirim bor. Men faqat Xitoydan qarz olishdan qarshiman. Chunki Xitoy qarz siyosatini bilganim uchun. Tushunarli. Bir fikringiz bor ekan, buni tomoshabin jo'natgan. Ancha oldin kelgan. Agar suhbat qilsangiz so'rang deb. Jimjimador masjidlar o'rniga maktablar quraylik. To'g'ri. Bilmagan tomoshabinlar uchun nega? Nega? Bu juda ko'p norozilikka, norozilik emas, e'tirozga sabab bo'ldi. Va eng qizig'i, biz har birta gapimni, dinga oid gapimni, bir hozir diniy sohada gapirmayman, lekin ijtimoiy masala bo'lgani uchun gapirdim. Va ustozlarimiz bor. Ustozlarimizdan ruxsat so'ramasdan, oldindan o'tmasdan gapirmayman. Buni asosiy qilib gapirdim. Bitta narsa. Bugun millatni nimaga ehtiyoji bor? Taraqqiyot uchun. Hammamiz yaxshi yashashni istaymiz. To'g'rimi? Jimjimador masjid qurib, men nimadan tanqid qildim? Bitta minora 250 ming dollarga minora quriladi. Va men o'sha e'tiroz bildirganlarga bitta narsani aytib bermoqchimanda. Mana o'zi arxitekturada minora madaniyati qanaqa paydo bo'lgan, shuni bilasizlarmi? Bilmasangiz bilib qo'ying. Minoralar birinchi Vavilonda paydo bo'lgan.
Ve münaralarda yaratıştan maksat baland kılıp, bunlar şunçalık Vavilon rojlanıp gitken ki, mağabada bizi, cennetimizi korup, Hoda'nın yerine çüşkisi, o kanaka çüşadığı baland kılıp kurtarışken. Yani minaralar insanını Allah'a yetkazış üçünmez, yaratkenli insanın ayağını tekiye yap gülüş üçün kurulgen. Minaralarda şu üçün, ama Peygamberimizin yani bitti minaralı mescidler geçken. Bu ne bu? Turt'ta, altta minare. Ne demek yap bu? Ana, hadi bir öyleylik. 250 bin doları. Ebu tekşikine kısakı bitti meydan kursu olarak sanırsak. İkinci minare 250 bin dolar. Onge bir yıl maaş dolusu böyle de okudu için. O şahane savabı gitmedi mi? Artık olmaz mı? Ne için? Sadakada, ihsanda, alimlerge biriş, alimlerde yetiştiriş işi gibi sarflense kubrak fayda da baytılar. Ne için? İlim fan terapiyat bulganı için. Öyle bir denerse. Biz hemimiz insaniyetimiz, Allah'ta bir mahlukumuz, yaratken biz. Ha? Biz Allah'ın kulumuz, yaratıkımız. Allah bizge şu zeminini verdi mi? Ha? Allah en yavalı insan gene öyle verdi insan etti. Vatan verdi. Ana ondan kim din verdi? En avvalo biz vatanını saklasak da oylasımız gerekmez mi? Vatanını seviş gerekmez mi? Vatanını terakkiyat kıldırış gerekmez mi? Hop meyli uşanı hem kurayılık. Var bana fakat namaz okuyuluk. Ha? Lekin kagen işli mi bulad? Kagen işli mi bulad? Kupçiliydi kore yap bizi. Mütassibliydi arkasından bugün iş kımasından mescidi yatağa gelir var ki. Bilmeseler bölüp koysan Ali Umar Razıallahu anh'ı masjiden kuvup sakarlar manuşuna kalardı. Bilmeseler oku kurursun. Hemen sütürü alıp ey Hoda ver, ey Hoda ver dediğinde kuvup çıkarlar. Hoda'dan sonra gelin yaşıyor, münaka yatı alıp sonra mı tur işlenmeydi. Yani insaniyette Allah yarattı mı? Nange ihtiyacımız var, suge ihtiyacımız var. Doğru mu? Allah istese şu ihtiyaçsız kalardı ki. Demek şu ihtiyacını verdi mi abi? Bu için ne kılış gereği? İşleş gereği mi? Yaşı maaş alış gereği mi? Yaşı maaş alış için ne kılış gereği? Yaşı mütehassıs buluş gereği mi? Uçun ne kılış gereği? İlim alış gereği mi? Allah'ın mucizesinin engelleri yetişiş için ilim gereği mi? Ve bir tarihe bir nazar sağlayalım, bereket okurlar. Amir Temur'dan ki, ne demek ki başımızda kesin şu ilimsizliğinden geldik o. Şu kitap okumakanımızdan geldik o. Şu dini hurafat bulup, mütehassıslık bulup gitkenden geldik o. Dinni korkutuş, kuralı sıfatı işletişken için şu hafalga geldik ki. Yani biz İslam hürriyet değil. Hürriyet dinidir. Her bitti şahsı tanrıya hürmet kılınış gerek. Hayatı hürmet kılınış gerek. Millete münde bir oylayıp görüş gerek. Yani kecrasızı kobol kıvayet aman hani cebir kızı da adamlarımız o zaman ihsan belgeler, ihsan meyli kabul olsun. Hiç neyse demeyeyim mi? Allah'ın büyüğüdür, başkadır. Peki o şey işte başta Türkiye'ler bunu diye kararsın da. Bayakalarımız var eken. 200 bin, 300 bin dolar. Bana olsun. Bana şimdi keçiresin, bana satı al yapsın mı kodan? Razılayın mı? Şaka da böyle yapsın mı? Yok, o için ben sözü korsatçı için bu mesela. Fakat Allah'tan yansılayıp bu sefer. O şey buldu, mektepke bersiyiz. O senin sahabı köprak emez mi? O sen evlatlı büzülüşünü aldığını alışız, yaşı emez mi? İlimli adam hiç o sen cahil işe koyulur muydu? Yani bu milleti uygatış için he? Bütün dünya İslam ümmetinin ahvalını karayın. Fakat otmuşumuz bulan fahirlerimizde, ilim fendi arkadanımız. İçi etken tabliklerimizi biz oylep topmakamız, daralarımızı, alı etken ukallarımızı biz oylep topmakamız. Üçü etken samalatlarımızı biz oylep topmakamız. Tarih için 100 yıl hiç neresi yemez. Bunu daha harap görüyorlar, bereket okurlar. Yeter indi bas. Ya şu, anakı kıval ediyor, bir millet diye mi öyle ediyor? Fakat uzun uzun asla. Millet diye mi öyle ediyor?
Rossiya Liberal Demokratik Partiyasi yetakchisi Vladimir Jirinovskiyning fikricha, Markaziy Osiyo mamlakatlari o'z xalqini Afg'onistondagi jangarilar hujumidan himoya qilish uchun Rossiya tarkibiga kirishi kerak. Xo'sh. Biz bunga rasmiy munosabat bildirdikmi? Bilishimcha yo'q. Nega? Bilishingizcha? Mamlakat o'z pozitsiyasini bildirish kerak emasmi? Butun boshli bir mamlakatni bitta davlat tarkibiga so'z bilan qo'shib yuborish. Endi kim qo'shib yuboryapti? Onu masxarovozligini hamma yaxshi biladi. Davlat har bitta masxarovozi gapiga bittadan javob berib chiqish kerak. Endi baribir O'zbekiston ham kichkina mamlakat emas, aytaylik Qirg'izistonga o'xshagan. Ta'sir doirasi ancha kam Qirg'izistonga qaraganda Rossiyani bizga. Xo'p. Shuning uchun so'radim. Ya, agar rostdan shundaymi desangiz, men savolingizga javob beraman. Yani bizim bir ihtiyacımız yok. Xudoga shukr, armiyamız yaxshi kuchli bizda. 30 yaş. İnsan katta bo'lganini his qilib, qadamlarini o'zgartirib, xulosalarini chuqurroq oladigan yosh. Yo'q, 40 yosh. O'shanaqa yosh. 30 yosh shunaqa. 30 ham lekin nisbatan yaqin. 20 yosh emas-ku har holda. Endi aytaylik O'zbekiston 30 yoshda. Lekin mana shu 30 yillik yubileyda turimizda va qaysi sohalarimizda biz hali ham 7-6 yoshli bolalarni qarashlariga egamiz yoki harakatlarni qo'yamiz. Ne o'zim bilgan sohalarimni aytaman faqat. Ideologiya sohasini va informatsion xavfsizlik sohasini. Siz ko'tarib chiqqan 3 ta teoriyasi bor. Futbol, festa, fahsh. Hozirgi kunda jamiyatimiz qaysi bosqichda deb o'ylaysiz? Deb o'ylamayman, men ko'rib bilib turibmiz. Bugün biz fiestanın oxirgi bosqichida fahshga yaqinlashyapmiz. Fiestanın yüksek cho'qqisiga yetib keldik. Yani oyun kulgu, şovlar, o'tkinchi narsalar, yani hayot haqida o'ylamaslik, istirob haqida o'ylamaslik, bugungi kun bilan yashash, bugungi kunni bir narsa qilib o'tkazish, kimnidir muhokama qilish. Hani fohishaxonalarda bosish boya ko'rganimizdek, shundan nom yaratishga uyal ko'rsatish. Yana o'sha yigitga hozir miyamga kelib qolgani uchun bir gap aytmoqchiman-da. Mana shu yigitga bir savol bermoqchiman-da. Menga qarab o'ki, senga bitta savolda. Ertaga qizing bo'ladi yoki hozir onang bordir. Shuni shunda o'tirib, ona qarang mana reportajimni ko'ring deb ayta olasanmi? Erkak bo'lsang javob berish narsaga. Yes, senga tarbiya berganman. Meni o'g'lim Telegram yulduzlariga kimi qaysir kanalga kiribdi-da. Shu o'tkazib shu ko'rayotgan joyida kep qoldim da ustiga. Qizarib, ko'karib, tamam bo'ldi da o'sha yerda shu bola. Oldidan chiqib qolgani uchun. Onasi bor odam bunaqa qilmaydi da, oriyati bor odam. Keyin savol berib. Millat sardori deb ta'riflash rahnamoga aylantirishmasmi? Bilasizmi, bir tarafdan aytamanki, qaniydi shunday bo'lsa. Sabab orada. Bizde ko'p ilmiy yondashuvsiz qilinadi bu narsalar. Kimsan davlatni rahbariga sardor deyish, aslida uni shanini yerga urish. Sardor so'zi guruh sardori bo'lishi mumkin. Bu mayda narsa. Tushunyapsizmi? Kichkinalik qiladi. Bu kichkinalik qiladi. Ya'ni millatni va davlatni boshlig'ini sardor deb bo'lmaydi, bu xato. Buni lug'aviy ma'nosidan kelib chiqib, o'rganib, ana undan keyin. Ammo men tushunaman, arqadoq bor, elbosi bor, millat peshvosi bor ana yerda, ana qirg'iz o'zini xon deb e'lon qilyapti. Tushunaman, biznikilar ham hali trenddan qolmaslik uchun bir narsa qilish. Lekin baraka topkirlar trend deb sal ilmiy o'rganib qilinglar. Bütün dünyaya biz özümüzü küçük görmeliyiz. Ondan göre kattarağı narsa, kattarağı davada bo'laylik. Nima qilamiz? Yani bu prezidentni shaniga yaxshi gap emas bu. Bu maydalashtirish bu. Prezidentlikda davlatni egasini haybatini kichiklashtirish bu. Yanglish. Agar shu maqsadda qilingan bo'lsa, ya'ni kattarağı ko'rsatamiz bir.
Hakikaten hizmeti köp. Ve bu hizmetlerde sardarımız yurt atasıdır. O başka gel. Yurtta atası buluş başka narsa. Bakın sardarımız. Çünkü bu yurtta egas, devlette egas. Ve devlette egasının hizmeti de sardarlar buladı. Devlette egası sardar bu miydi? Bu oxirgi savolimdi. Maroqli suhbat uchun, kutilmagan javoblar uchun sizga alohida tashakkur. Shu blitingni ham bir yoqchi qani, mana bir eshitay qani. Sen qiziqtirib qo'yding odamni. Kechirimlimisiz? Ha, juda ham. G'ururingiz balandmi? Juda ham. O'zingizdan pul qizg'anasizmi? Yo'q. Birinchi ishlab topgan pulingiz necha pul bo'lgan? 300 so'm. Hayotingizdagi birinchi muvaffaqiyat. Musulmon bo'lib tug'ilganim. Said Abdulaziz Yusupov qo'rqadigan odam bormi? Yo'q. Said Abdulaziz Yusupov yomon ko'radigan odam bormi? Yo'q. Oila a'zolaringizdan tashqari deylik, sizni kim odam qilgan deb hisoblaysiz? Dostoyevskiy, Tolstoy, Usta Mo'min Kamolov va akam. Eng katta tavakkalingiz? Men har kuni tavakkal qilaman Allohga. Bugungi kunda oilangizda siz asosiy bankomatmisiz? Yo'q. Kimsiz hayot zerikarli? Men uchun. Men uchun har bitta odam o'zining o'rni bor. Sizdan ko'p foydalanishadimi manfaatlar uchun? Harakat qilishadi. Eng qattiq hurmat qilgan odamingiz? Akam. Obro'ingiz uchun kurashib yashaydigan odammisiz? Yo'q. Baxt faqat kinoda bormi? Yo'q. Kasbiy faoliyatingizdan qoniqasizmi? Juda ham. Tan olmaydigan katta xatolaringiz ko'pmi? Men hammasini tan olaman. Hiç kimdir ko'yni qolgan mı sizdan? Bilmiyorum. Ma'lum bir vaqtga bo'lsa ham pul sizni o'zgartirganmi? Yo'q, va bitta narsani bilib qo'ying. Pul hech qachon insonni o'zgartirmaydi. Pul faqat insonning ichidagi fitratini, borini tashqariga chiqaradi xolos. Hayot mundarijingizda hozirgi bo'limini nima deb atagan bo'lardingiz? Kurash. Seni yomon ko'raman deb aytishganmi? Yaxshi ko'rganlarim aytishgan. Odam bo'lmaysan deb aytishganmi? Yo'q, hech narsa. Telefoningizga ko'proq vaqt ajratasizmi oilangizgami? Oilamga. Bugungi vazifangiz nimalardan iborat deb o'ylaysiz shaxs sifatida birlamchi? Allohga munosib banda bo'lish. Qo'rqqaningizdan hurmat qiladigan odamingiz bormi? Men qo'rquvni va qo'rqoqlikdan nafratlanaman. Oxirgi bir yilda nimadan xavfsiz bir bo'ldi? Sizdan kutilgan ishonchlarni qanchalik oqlagansiz? Alhamdulillah oqlaganman. Dushmaningiz bor? Alhamdulillah bor va sher dushmanim bor. Mart dushmanim bor. Oxirgi marta qachon o'zingizni juda ham ojiz his qildingiz? Men har ibodatda, har sajdada o'zimni shunday his qilaman. Nima yordamga muhtojligingiz bor ayni kunlarda? Faqat duoga. Siz odatda nima deb g'ibat qilishadi bilishingiz bo'yicha? Kings. Siz odatda nima uchun yomon ko'rishadi? Bilmadim. Oxirgi marta qachon qarindoshlaringizni ziyorat qildingiz? O'tgan kun. Hamma gunohlaringizni shaytonni ayblaysizmi? Yo'q. Nimaga haqqim yo'q deb hisoblaysiz? Yiqilishga. So'ralmagan uzrlaringiz ko'pmi? Bitta bor. Oxirgi savolim. Xudoga so'ragan odamingiz bormi? Bor. Ajoyib suhbat uchun, kutilmagan javoblar uchun, antiqa emotsiyalar uchun, bir dunyo ma'lumotlar uchun bilmaganlarga alohida tashakkur. Ishlaringizga va iymoningizga mukammallik tilab qolamiz. Sizni yana kutib qolamiz. Bil muqobila omon bo'ling. Rahmat.